aqlli xotin bilan dono xotin farqi nimada? Farqi shundaki, aqlli, ya'ni o'zini aqlli deb biladigan ayol oilada turmush o'rtog'ining bir xatosini ushlab olib, "Men sizga aytgandim, sizga bunday qilmang degandim" deya erini yuziga soladi. Bu xatti-harakatdan keyin erini unga bo'lgan, ya'ni erini ayoliga bo'lgan hurmatini, ishonchini ayol kishi kutmasin. Chunki erkak kishiga bir marta xatosini yuziga soldingizmi, u siz bilan yashashi mumkin. Farzandlari bor, oila qurgan, nikohiga olgan. Lekin bundan keyin biror bir kishini siz bilan muhokama qilmang. Dono ayolchi. Aqli bor, lekin o'zida donolik hislatini ham uyg'otgan ayol nima qiladi? Xatoni ko'rib, ko'rmaganga oladi va turmush o'rtog'ini shu tushgan vaziyatdan chiqib ketishi uchun dastak bo'ladi.